Qishloqqa esa U ham men edim. U ham men edim. Tushunyapsizlarmi? Shuncha vaqtdan beri qishloqi va artefakt bitta odam edi. Unda qishloqni kim boshqarardi deyishingiz mumkin. Bu savolga ham albatta javob beraman. U haqida to'liq gapirib berayotgan ekanman, bu savolga ham albatta javob berishim kerak. Xo'sh, qishloqi personajini shuncha vaqtdan beri ko'p odamlar boshqargan, rostini aytsam. Uni har safar har xil odamlar boshqarishi mumkin edi. Kimni vaqti bo'lsa, masalan, Shohruxni vaqti bo'lsa, Shohruh kirib, Minecraft o'ynab yuboraylik. Mana shu qishloqqa ko'rinishda bo'lib turasan derdim. U ham ничё derdi. Husanga aytishim mumkin edi. Hattoki jiyanimga aytsam ham, u ham o'ynab berishi mumkin edi. Lekin ba'zi paytlarda men hattoki hech kimni chaqirmasdan mod ishlatishim ham mumkin edi.